Assalomu alaykum, hurmatli aziz Moskvadagi vatandoshlar, biz yurtdoshlarimiz, hurmatli aka-ukalar, opa-singillar, mana xudo nasib qilgan ekan, xudo xolsa inshaalloh Sardor Toir bilan birgalikda kelamiz. Shu Moskvada Zvezda Park degan restoran bor ekan, Zvezda Park 14-iyunda 19:00 o'sha yerda sizlar bilan ko'rish niyatimiz bor. Agar vaqtingiz bo'lsa, sharoitingiz bo'lsa, kelsangiz boshimiz osmon yetadi. Endi oila budjetiga 3-4 so'm zarar keltiraman deb kelsanglarmi, hech qachon zarar ko'rmaysizlar, mazhab ketasizlar. Mana Sardor ukamizni zo'r qo'shiqlari, ajoyib qo'shiqlari sizlarga havola etiladi. Shu qo'shiqlar hammangiz turib o'ynaysizlar. Endi men ham qarayman, agar bo'lsa o'ynayveramiz. Bo'lsa o'ynayveramiz. Nima deydi? Mazza qilib dam olib, chiroyli qilib konsertdan o'tkazamiz. Kelsanglar boshimiz osmonga yetadi. 14-iyunda Sardor, xudo xolasa azizlar, haqiqatan ustoz bilan mana biz o'zi aytganimizdek ancha yildan beri bu reja qilinayotgandi, mana bugunga shu kunlarga nasib qilibdi. Xudo xolasa kerakli azizlar, xudo xolasa ishga quvvat bo'ladigan bir ajoyib dastur bo'ladi. Keyin vatanni sog'inchini ham ozgina bosishga imkoniyat bo'ladi. Ikkita qazigandan ko'ra bitta konsert kelib ketsanglar, qazim kuchaymaydi bizga. Tomosha. Xudo xolasa. Ko'rishamiz biror. Konsertda ko'rishguncha azizlar, sog' bo'ling. Majbur, majbur. Seni tark ettim, majbur, majbur.